ona meni o'g'il qilib tug'sang bo'larkan uy tomin boshqatdan yopib berardim ishlab davlat topib hech kim kiymagan asl matolardan topib berardim qiz bola birovning hismi palaxmon uzoq uzoqlarga otilib ketdi va'da etilgani o'sha bir xirmon sariq chaqalarga sotilib ketdi qara qolib ketdi qarzlar uzilmay sen yo'q ostonani yalab yulqatib seni sog'insam ham quchib suyolmay kimni onajon deb tinmay alqadi ona meni o'g'il qilib tug'sang bo'larkan umrim o'tmasmidi yetdi bukel ona shu go'shtini beraman tirikchilik nima desa biz to'qchilikda qanaqa qilyapmiz nima yediryapmiz nima kiydiryapmiz ustozimiz alayhi rahim aytardilar vaqtiki ona bir qariganda o'g'il katta bo'lganda onadan so'rash kerak ekan onajon u qaytish degan narsa yo'q lekin dunyo avvaliga qaytsa siz ham yoshlikka bir qaytadigan bo'lsangiz sizdan bir so'rashsa ayol bo'lasanmi erkak bo'lasanmi desa siz nimani xohlaysiz onam desangiz sizni muomilangiz sizni xizmatingizga qarab javob beradidir derdilar nima deydi onam aytib ko'ringchi biz nima qilib qo'yyapmiz shunday o'g'ilni dunyoga keltirgan onani qanaqa qimmatli ko'ylaki bordingiz biznikini ko'rsangiz kelinni ustvoshdan ko'rh qiz bolani ustvoshidan ko'p hozir bizni ustuvosh fasillik lekin onamiznikichi ehtiyot qiladida bechora ona ana bizda o'sha imomlarda malaka oshirish bo'lardi samarqandga borardik ikki oylik o'qish edi to'rt yarim yilda navbat kelardi bizni marg'ilonga shu navbat no kelib toshkentga borib toshkentdan samarqandga ketadigan bo'lib moshina kutib tursam pır... kaptivaga o'xshagan jipda bittasi keldida samarqandga bitta odam bo'lsa yuraveramiz bitta bilan yuraverasizmi ha manga boshqa odam kerak emas bitta odam bo'lsa bo'ldi eshikni ochib man chiqaman deb chiqyotsam bitta sharti bor nima shart gaplashib ketamiz ha bo'ldi yaxshi bo'ldi e yo'lda ketyapmiz gapdan gap chiqib ha samarqandlikman bir ikki og'iz gapirib o'zini gapirtirib qo'ydim ketyapti endi gapirib e, aytyaptiki biz yoshligimizda onamiz tirik otamiz o'tib qolganlar onamiz bir ikkita o'g'ildi deb birovga turmushga chiqmaganlar mani shu bolam o'qimishli bo'lsin poytaxtda ishlasin deb bir oylik o'quv maktablar bo'lardi o'shayerga bergan pulini to'lab turib usti ustiboshini nimasini qilib tursa o'qiverardi shu joyda o'qidim onam bo'lsa qo'ni qo'shnilarni kirini yuvib ovqatini yuvib qilib berib xizmatini qilib hozirgi tilda madikorchilik qilib mani o'qitdilar man o'qidim haqiqatdan keyin oliy o'quvga kirdim uylandim onamni yigirma yil ko'rmabman <laughs> deydi o'zim bilan o'zim ish bilan bola chaqa bo'lib yigirma yil onamni ko'rmabman deyapti yigirma yil o'tdiyu onam bilan xotinim bilan nonushtada o'tiribmiz uyda dasturxon dadasi ha ertaga shanba falon restoranni man gaplashib qo'ydim bir ayolga pul jo'natdim chiroyli liboslarni kiyib turadi siz borib olib kelib mehmon qiling abedga zakaz qilib qo'ydim ichim g'ash bo'lib qoldi nima deyyapsiz bir ayolni aytib qo'ydim tayyorlab qo'ydim kiyintirib qo'yishadi tayyorlab qo'ydi borib mehmon qilib kelasiz mehmon bo'lib kelasiz manga aytyapsizmi ha sizga aytyapman man unaqa odam emasman kelinlarni oldida o'g'illarni oldida shunaqa deysizmi ichim g'ash bo'ldida deydi shunday nonushta ham qilmasdan ishga chiqib ketdim shopirim abedda kelish odat tashqarida ovqatlanmasdim abedda kelsam abeд yana tayyor yana gapni boshladi dadasi man alday yolg'on gapirayotganim yo'q hazillashayotganim yo'q pul jo'natdim ustivoshini kiygizib chiroyli qilib sizni shu nimaga tayyorlab turib o'tiribdi sizni kutib ertaga borib olib mehmon bo'lib mehmon qilib keling yana do'q qildim qayedan bilib qoldikin degan ichimda bir narsa keldimikana yo mani sinayaptimi kimekan u ayol yana do'q qilib chiqib ketdim chunki oldin erkak do'qon do'qon qiladida yana chiqib ketdim yana ish o'xshamadi qaytib kechqurun kelsam yana kechqurun yo'qotadi dea shu gapni xonamga yotadigan xonamga kirib oldim xotinim kirdida dadasi nima tushunmayasiz kimligini nima so'ramaysiz onangizni topdim debdi xotin onangizni topdim ukangizni topdim pul jo'natib yubordim onangizni kiyintirib falon restoranga bitta dasturxon tuzab qo'ydi hop bo'ldi bu ertaga borib olib kechasi bilan yig'lab chiqdi onamni ko'zimni oldiga keltirdim o'zi yemay yedirib mehnat mashaqqat bilan mardikorchilik qilib mani o'qitsayu mani ko'zimni ko'r qilsa bu molu dunyo xabar olmasamda shunday o'ylayapman yig'layapman bolish bolishho'l bo'lib ketdi qani tong otsayu shu samarqandga yugursamda moshinamda tong ham otishi qiyin qo'rqyapman o'lim kelib qolsachi o'lib qolsamchi tong otdi shopirim keldi shu bilan ketyapmiz bo'l bos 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 deyapman qani endi samarqand yaqin bo'lsa dadeyapt yetib bordik ko'chamizga shunday kirsam ukam stulni olib chiqib eshik tagiga chunki onam chidalmaganlar uyda kutib turishga o'g'lim kelyapti mani katta o'g'lim kelyapti hali kelmasdan manga ustuvosh jo'natib yuboribi qiynalib bolmadimikin bosh oyog' ustosh qilibdiya o'tiribdilar qo'ni qo'shni xotinlar chiqib olgan mani o'g'lim poytaxtda ishlaydi ishlaydida katta ishda ishlaydi moshina olib yuradi mani o'g'limni mana ko'ringlar usti ustivoshni zo'rini jo'natib kelyapti o'zi mani mehmon qilar ekan hassaga suyanib gapiryapti haligi xotinlar havas qilishyapti deydi ham yaxshi o'g'illaringiz bor a xudo bergana sizga yigirma yil bo'lyapti hali ko'rmaganimga kirib boryapti ona onam maqtanyaptilar maqtayaptilar ayollar hayron qarab turishibdi shunda moshinamni ko'rib o'rninlaridan turdilar tushdimda yugurib oyoqlarimni quchoqlab aya mani kechiring ona mani kechiring man ahmoqlik qilib qo'ydim man o'zimni unutib qo'ydim deb yalinsam qo'shnilarni oldida tur tur sog'inib qolibsanda deb qarang yigirma yil bo'lyapti deydi o'shanda ham qo'shnilarni oldilarida chunki u onam ukam bir narsa olib kelsa ukamni emas mani maqtar ekanlar deyapti an katta o'g'lim poytaxtda ishlaydida buni jo'natib yubordida bunaqa qilib berdida bunaqa qilib berdida hatto hassani bitta qo'shni aytyapti hassani ham shu siz jo'natganmidingiz deyapti e man yigirma yil xabar olmagan o'g'il qanaqa qilib hassa jo'nataman deydi lekin ona ekanda de, maqtabdilarda dedi de. yig'lab moshinaga o'tkazib restoranga olib bordim kirib boryapmiz hassadalar qo'ltiqlarini qo'ltiqlab olganman onamdan baxtli ayol yo'q chunki mana o'g'lim ko'rib qo'yinglar poytaxtda katta ishda diş ishlaydi mani onasini chiroyli libos kiygizib mehmon qilgani ki olib kelyapti deb de. baralla aytgilari kelyapti xursand malikalardaqa kirib kelyaptilarda o'tirdilar olib kelishni boshladi u bu go'sht salat meva salat u bu qiib aya oling endi o'glim man yalmayan debdilar nimaga aya tishlarini ko'rsatsalar bitta ham tish yo'q ekan tishim yo'q mani shu bir to'rvon nonni shu piyolaga choyga tegizib ye olsam bo'ldi manga nima deyapsiz aya tishim yo'q man bilmaganimni yigirma yil ko'rmagan qayedan biladi onajon bugun qo'ydiramiz tish qiynalib olmaysanmi ana onani qarang ona deyapti u aytyaptia aya uyim to'la pul pu qiynaydixon holatda ebasman buguna sizga tish qo'ydiramiz o'g'lim qilma qiynalib qolasan o'g'illaring katta qizing chiqaredi xon bo'lib qolgan yo'q ayi undaq deb o'ylamang ataylab onamga mos qilib ovqat qildirib alohidadan yedirib olib chiqib ketyapti to'g'ri stomatologiyaga olib borib aytsam bir haftada bo'ladi hujjatiunday ko'rsatsam ertaga bo'ladi yo erta emas bugun bo'ladi debdi aka iloji yo'q hozir qolib olamiz yo'q deb turib olsa bo'ldi ertaga asrga xudo xohlasa onangizni tishlari bo'ladi to'g'ri borib bitta telefon sim karta aya mana bu sizga telefon man endi sizni yo'qotmayman man sizni endi nima qilmayman mani kechiring deb yig'lab kechirim so'radim uylariga olib borib qo'yib yana uyga keldim kelyapman besh marta olti marta telefon qildim chunki onadaqa dunyoda insonni qalbini to'ldiradigan narsa yo'q ekan deydi chunki pul topdim obro' topdim uy topdim xotin qiz o'g'il hamma yo'q topdim lekin onani o'rnini hech narsa bosmas ekan man shuni bilmagan ekanan uyga kelib telefon qildim onam yetib oldinizmi o'g'lim ha yetib oldim qiynalib qolmadizmi ha yo'q yaxshiman ertasiga asr bo'ldiyu kutyapman asrda telefon bo'ldi olsam ayam ovozlari boshqacha ha h ooziz boshqacha tishim tish tish deb tishlarini urib telefonda mana tishim bo'ldi o'g'lim mana ham hammani uyida yeyrman endi o'g'lim deyaptilar ana xursandchilik qarang arzimagan pulga onam xursand ertasi yana shanbani kutyapman chunki o'zim tayinlab kelganman yana shanba bo'lsa yana borib mehmon qilaman bir kun qolib ziyoratlashib kelaman shu shanba kelmayaptida deydi juma bu payshanba bo'ldiyu ertalab turib tayyorgarlik ko'ryapsam ukam telefon qildi deydi aka ayam mazalari qochib qoldi tezda keling sizni so'rayaptiar shopirga o'tirdim bos endi dsam jizzaxga kelganimizda aka shoshiling onam o'zlarini bilmay qoldilar shoshiling bulung'urga kelganda onam vafot etdilar shoshilmay qo'yavering aka bo'ldi endi tez o'zizni nima qilib kelsangiz bo'ldi sizdan rozi ekanlar roziliklarini aytib yurdilar dodim moshinada yoshligim hammasi borguncha ko'zimni oldidan o'tdi kirib borib dod deb kirib bordim qani endi onani tirikligidagi nima onajon ikki kun a ikki kun man yana sizni ko'rib olardim yigirma yil man o'zimni nima qilganimni bilib afsus qildim nadomat qildim ko'mdik yuvib kafallab namozlarni o'qib qabrga qo'yib marosimlar <laughs> o'tib qaytayotgan paytimda ukam bir xat ko'rsatdi ayam shuni berib qo'yuvdilar xatni konvertni ochsam uch to'rt dona ko'z yoshi tushgan yozuv o'zlarini yozuvlari o'g'lim man dunyoda bir ayol qanday baxtga yetgan bo'lsa man yetdim man sizlarni otasiz voyaga yetkazib bolalarim qiynalmasin deb o'zim qiynalib sizni o'qitdim ishlatdim man oxirgi damda onalik baxtida vafot etyapman shuning uchun mani bo'ynimda qarz bo'lib qolmasin deb siz o'sha tayyorlagan restoranga stolga xuddi o'shanaqa ziyofat buyurib qo'ydim umrim yetsa mana o'sha kunga birga ziyofatlanamiz agar umrim yetmasa kelin qizlarim olib kelib shu yerda mehmon bo'lib ketinglar haqqimga duo qilib qo'yinglar onani onaniqarang ona biz tashlab chiqib ketamiz katta uy deb kichkina ukaga tashlab chiqib ketdik deb ona bechora kattani bolasidan to kichiyni bolasigacha beshik tervatadida beshik tervatib nima deydi qo'ni qo'shniga bir to'rg'om nonni haqqini nado qilyapman bir kosa berilayotgan ichayotgan ovqatimni haqqni nado qilyapman deb tervatadida kattalarni o'g'li katta bo'lib qizi katta bo'lib katta eshikni tashlab chiqib ketishganda onani olib chiqib ketishmayaptiyu ana qarangki bizlarda bir hasad degan narsa borda bizlar aytamiz onamiz deydi toparmanini yaxshi ko'radi tutarman olib keluvchisini yaxshi kimga kim yomon gapdi nima biz olib kelmayapmiz nima biz topmayapmiz bizni nima joy kam joyimiz bor biz ham o'sha ota biz ham o'sha onadan dunyoga kelganmiz nimaga biz olib kelmayapmiz nimaga akamiz olib kelyaptiyu biz olib kelolmayapmiz uvayiz qaraning onalarini mardikorchilik qilib bo'lsa qishloqni qo'yini boqib bo'lsa ham boqdilaru nimamish bu kishini qoplamasmishda bir kunlik qirq mingdan ishlash ish bor qirq ming borasiz ishlaysiz erta kechqurun naqd qo'lingizga ushlaysiz bo'lmasam haftalik pul olasiz qoplamaydi ko'chada chiqib o'tirish qoplaydi onani bo'lsa quruq non yeyishini ko'rib turishlik qoplaydi bechora to'yga borsa qaymoqni yeb turib qaymoq yedim deb maqtanishligi qoplaydiyu bu akamni qirq ming pul qoplamasmishda ish qoplamasmish ora kunda aytib qo'yinglar rossiyaga borsam bo'lar bo'larkan qaysi ona jo'natadi yuraver o'g'lim deydi pensiyam boru deydi betni qarang aya pensiyangizni ham berib turing ha to'yaa toylato' aya mifdan kelib qolibdi pensiyangiz bormidi uzaman deyaptida ona bechora pensiyasini svetga suvga gazga o'g'ilni u nima yeydi o'sha gapiradida keyin shashliklar qanaqa bo'larkana deydi agar birorta bir mehmondorchilikka borib bir dona shashlik yeb qolsan bir oy maqtanadi palonchini bir mehmondorchiligida deydi bir dona shashlik yedib va deydi o'g'ilchi oqarsillatib yeb pipsilar ichib qizil choyni ko'k choyni oq choyni qilib ichib bo'g'ri ora kunda agar osh bo'lmay qolsa shashlikni urib ertalabda uramni choyni ichib qilib kelsalari ona bechora mikillab tishi yo'qligidan nonni bunday qilib tursa onani tishini to'kilganiga yigirma o'n yil bo'lyapti bechora ona pista chaqqan bodam yegan yegisi keladi nimamish onam yemay ye, tishlari yo'q ha ke ichadigan narsa bor deb deb iqilsa maydalanadi piyolaga solib qoshiqchada yediring ona qana duo qilar ekan o'g'lim san boshqachasanda deydi alloh taolo ikkita dunyoda boshqacha qiladi bu dunyoda ham oxiratda ham boshqacha qiladi ko'rgan odam bu boshqacha inson ekan deguvchi qilib qo'yadi qiyomat kunida jannatga kirgizib jannati bog'irog'ini boshqacha qilishlik bilan olloh ikrom qilib qo'yadi bitta shu onamizni boshqacha kim onasiga kelichada pista bilan bodamni maydalab turib qoshiqchada og'ziga solib qo'ygan bir yoshligimizni eslay qanaqay ovqatlantirishgan bizni o'tkazib olib o'zini qorni och biz og'zimizni ochib kuku qilib turibmiz o'zini qorni och o'zi zo'rg'a nima qilgan lekin de, ona ekanda birinchi bizni qornimizni to'yg'azgan ona yedirmaganda nima bo'lardi ana qarangki shu hasad bor ona o'zi kimni yaxshi ko'radi bir onadan so'raldi qaysi farzandingizni yaxshi ko'rasiz shunda ona aytgan ekan kichigini katta bo'lgunigacha kasalini tuzalgunigacha ur safardagisini kelgunigacha hammasini o'lgunimgacha agar men o'lsam u farzandlarimdan birortasiga ozor yetadigan bo'lsa tanam ozor <laughs> topadi degan ekan agar men o'lib tanam turpoqqa aralashib ketsayu farzandlarimdan birortasi ozor topsa turpog'im ozor <laughs> topadi degan ekan biz ham yaxshi ko'rinaylik <laughs> onaga mana endi suhbatimizni nihoyasida bir o'n olti yil oldin yaqinda ko'rishib olib aytib berdi shuning uchun uch to'rtta joyda ham aytib beryapmiz o'n olti yil oldin bir oshda mehmondorchilik oshida bitta o'rtog'imiz bor edi marg'ilonda katta bo'lgan farg'onada ishlab uy joy qilib bola chaqasi bilan farg'onada yashaydi bilasiz endi ular shanba bozor bo'sh bo'lishadi shanba bozor kelib onasini ziyorat qilib ketar ekan o'sha o'tirishda kim tirikligida jannat bog'chasidan bo'lgan bir bog'chada o'tirishlikni xohlasa otasi onasi bilan bir o'rinda o'tirsin kim jannat taomidan yeyishlikni tirikligida xohlasa ota onasi bilan bir dasturxonda taom yesin kim ruku sajda qilmasdan ibodat qilganni savobiga erishiy desa otasi bilan onasini yuziga termilib tursin deb suhbat qilib bersan farg'onalik ekanda ta'sir <laughs> qilibdi qarang qarang ta'sir <laughs> qilibdi 16 yil billa nonushta qildi. 16 yil kunda ertalab kelaman dedi. Bomdodda o'qiymanda mashinani minib kelaman bir ikki xil narsa olib billa nonushta qilamiz eshikni ochib dek kirishimga ro'parada derazada ro'mollari o'ralgan quloqlarini tepasida sochlari oqi ko'ringan bir mushtifa nuroniy onam o'tirardilar man kirib kelishimga kelishimgayami issiq is, is, bo'lsin sovuq bo'lsin derazani ochib keldizmi o'g'lim derdilar ha keldim desam keling o'g'lim deb o'ttiz sakkizga kirgan bo'lsam biror marotaba onam mani sansiramaganlar sizladilar birga nonushta qilamiz dasturxonda o'tirib shunda deydilar onam ham to'shak tagigamidi yo bir joylarga bekitib qo'ygan shkolad yo bir nima bo'lsa o'g'lim kecha shuni yegadim shirin ekan sizga ham olib qo'ydim men yey deb sekin aytdi nevaralar kelinlar o'g'illar bor deydi yo'q birga nonushta qilib manga ilinadilar deydi endi qarangki deydi o'n olti yil o'tdiyu onam bemor bo'lib qoldilar singil ukalar hammamiz o'tiribmiz icha mazalari qattiqroq qochib qolandi professorni olib kelsam o'rtoq debdi onangiz g'animat bo'lib qolibdilar unaqaqilmang chunki ta'siri yo'q shunday bir ko'rib qolingki ertaga topolmaysiz hidlarini tugul izlarini ham topaolmaysiz ertaga afsus armon bo'lib qolmasin shundek xizmatlarni qilib tomosha qilib qoling debdilar uxlab qolmasinlar uxlab qolsalar ko'rmaydilar uyquda ketib qoladilar oz vaqt qolgan gapga solib turinglar onamni xudo taolo shu darajada nima qildiki oxirgi nafaslarigacha gapirguvchilik qilib qo'ydi gapirverdilar so'rasangiz nima so'rasangiz aniq tiniq aya u aya bu uxlab qolmasinlarda gap ham tugab qolad singillar opalar uka hammada gap gâp, tugab qoldi bir mahal manga gap kelib qoldi aya ha armoniz bormi qaranga armoniz bormi ayam qaradilarda ko'zlarini chirt yumib oldilar aya aya ha o'glim ko'zizni yumib oldingizmi armoningiz bormi ayting nima armon bo'lsa man qilib beray kuchim yetadi pulim bor hamma yo'q yetarli onam ko'zlaridan yosh oqish boshladi shunday shoshqator oqyaptiki durra ro'molcha ulgumayapti aya aya yig'layapsiz o'g'lim qila olasanmi ha qila olaman o'ttiz besh yildan beri kutayotgan armonim borda ayting aya qanaqa u armon man qilib beray shu armonizni ayam bo'lsalar yelkalari qimirlab qimirlab yig'lashni boshladi aya nimaga yig'layapsiz mani bitta armonim bor o'ttiz besh yil kutdim nima u armoningiz bir marotaba sizni sog'indim aya degin shu narsa manga yetadi yeyishimda kiyishimda yurishimda hech qanaqa armon yo'q chunki sen siz tufayli yettim hamma narsaga 16 olti yil kutdim birga nonushta qildingiz o'n olti yil peshinda o'qib aq telefon qildingiz aya sog'indim sizni deb kutdim bir marta ayting o'g'lim ichimdan bir narsa keldida ayoqlarini quchoqlab jon aya man sizni sog'indim deb aytishimni bilaman ey alloh qandayham baxt qandayham omad armonsiz sani huzuringga borishlik la illaha illalloh muhammad rasululloh deb jon topshirdilar ana ona bunaqa ortiqcha pul yo'q ekan ortiqcha narsa mas ekan biz qachon aytdik sizni sog'indim aya deb qarangchi qachon aytdik aytgan kunimizni eslalamizmi qornimiz ochganini bilamiz usti eskirganini kir bo'lganini bilamiz bir narsani bir joyda gapirganimizni bilamiz lekin qachon onamizni sog'indik deganimiz eslalamizmi onaga shu so'z armon bo'lsaya chunki u ona eshitganda alloh taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin hammalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin ofatlar shikastlar yomonliklardan olloh o'zi saqlasin